Do'stlar, yana ora-orada videoda o'chirib turmasak, videoda YouTube'ga qo'yib bo'lmaydi. Video men telefonimda shunaqa баг bo'lib, YouTube'da shunaqa баг bo'lib qoldi. Agarda ora 10 minut ichida o'chirib turmasak, video o'chib qolyapti. Unaqa Videoni bo'lolmaydi. YouTube'ga qo'yib bo'lmayapti. Bo'ladi. Qo'yib bo'lmayapti. Hozir ko'raychi, YouTube'da qarab Yo'q, ko'ryapman. yo'q. Nega? Chiqib bering. Chiqim kelyapti, ko'rgim kelyapti. Ko'ray, iltimos. Agar obuna, bitta obuna yoki beshta obuna bo'lsa, ko'raman. Beshta obuna bo'ldimi? Yo'q, Uchta obuna bo'ldimi? Rostdanmi? Bir. Bo'lmadi. Chiqmang. Nega? Chiqmang. Obuna kelyapti. YouTube'da chiqamiz. Yordam bering undan keyin menga. Kim yordam beradi-da? Aytdim-ku, o'shancha ko'rish kerak edi. Agar obuna bo'lmasa, ham ko'rmayman. Obuna bo'ling. Yordam bering. Uchta obuna. Bir. Ikki. Yordam bering. Oltizami? Yordam bermasangiz o'laman. Hamsin. Mana. Uchta layk bo'ldimi? Yo'q. Давайте, sizni bosib olinglar, menga ham yordam kerak. Mana kuchim yetishi uchun layk bosinglar. Да, layk bosmayapmiz. Sizlar, biz o'lib qolyapmiz. Bo'lsa video to'xtatamiz. Да. Obuna bo'linglar tezroq. Tezroq, man ko'raman Chog'ini keyin. topdim. Yana obuna bo'lsanglar, hozir ko'raman. 1,5. Ovqat Ay, obuna bo'lsanglar. Ovqat olaylik. Obuna bo'linglar, iltimos, tezroq. Obuna bo'lmayapsizlar, layk bosmayapsizlar, biz o'lib qolyapmiz. Agarda obuna, layk bosib qo'ysanglar, biz o'lmaymiz. Hozir obuna bo'ldinglar, layk bosdinglar, Yashayman. o'lmadik. Obuna bo'libdi degani bo'ldi, ko'ra olmaymanmi? Yordam, obuna bo'linglar. Aa. Iltimos, obuna bo'linglar. Menga yordam kerak edi. Va bir yordam bermadinglar. Hozir men borolmayman Islombek siz yoningizga. Chunki hozir jonim kam, keyin tepada yashirinib o'tiribman, maxluq keladi hozir. Bismillah. Hech qayerda ko'rmayapman. Orqamda maxluq. Ekan video. A? Video olmayapsan ekan-u. Olyapman. Ha, nima YouTube'da ko'rsatmayapti? Hali YouTube'ga qo'yganim yo'q. Voy bilan. Agar obuna bo'linglar, iltimos. Iltimos, obuna bo'linglar, Islombekka kuch yetish uchun. Hali kerak bitta obuna. Man o'lib qoldim, obuna bo'lmayapsizlar ekan. Agar 3 minutda bormasam o'laman. Manda bizni hozircha 104 ta подписчики bor. Degani 104 ta o'rtoq. Bizga kommentlarni nomingizni yozib qo'ysanglar, o'zinglar yozib qo'ysanglar, biz o'rtoq qilamiz. Kim подписчик yozibdi? Obuna bo'lganlarga. To'g'rimi? Yordam kerak menga hozir. To'g'ri emasmi? Nima aytyapti? Yo'q, bo'pti, menga hozir yordam kerak. Ba'zan yo'q. Islomning, iltimos, bizga bitta layk bosinglar, iltimos, Islomni o'lib qolmasin. Пожалуйста, layk bosib qo'yinglar, o'lib qolaman bo'lmasam. Men o'lib qoldim вообще-то. Birinchi marta o'lib qolishimiz mumkin сразу. Nechinchi kunda deymi? 10-kunda. Iltimos, bitta obuna bo'linglar. Bugun arziysiz bo'ladi hamma. Nega deymi? Bugun arziyalar keladi ekan bugun. Bugun Suat kelasanmi yo'qmi? Ha? Bugun kelasanmi yo'qmi? Ketyapman mana. Qonimni Obuna bo'linglar. Bugun biz armiyada yutishimiz kerak. Alienlarda anaqasiga kiramiz. Bolani o'yinchog'ini berib qo'yilibman, hozir bazaga boradi. Voy durak. Agar obuna bo'lmasanglar xafa bo'laman. Yordam kerak. Qochishga kerak. Yordam kerak, do'stlar. Yordam bermasanglar o'lib qolamiz. Bizni ko'rmayapti. Nima to'y? Jonim ekan. Bo'ldi, men ketdim bazaga. Qochasan? Jonim kam, jonim to'ldirib kelaman. To'ldirib kelsang, agar o'lib qolmaysanmi deyapti. Voy biling, shu paytdan yomon. Yutib yozish kerak. Bu sizga topdim Banifut. Banifut, дай мне Banifut. Menga yordam, obuna bo'linglar tezroq, bizga yordam kerak. Men yig'layman bo'lmasam. Ey, yig'lamang, men uyat bo'ladi. Obuna bo'lmayapti. Bizga obuna qilmayapti ular. To'g'ri aytyapman. Iltimos, obuna bo'linglar. Iltimos, like bosinglar. Biz o'lamiz. O'lmaymiz. Obuna bo'lmayapti-yu. To'g'ri, obuna bo'lmayapti, lekin o'lmaslikka harakat qilamiz. Ovqat yeb ol, bolakay. Qorning to'q qildingmi? Bo'ldi. Oho, bola rosa ko'p olib kelibdi. 13 ta dara ham olib kelasanmi, bolakay? Bolakay, shunaqa ekansiz. Ey, yordam! Yordam? Da, ba'zida askar. To'xtang, uni o'zim o'ldiraman. Qayerdan oldingiz lazer qilichni? Jom. Lazer qilichni qayerdan oldingiz? Mana ulardan oldim. U nimaga bu? Bekor tashladi. Boshga kerak edi, voy. Tashlama uni ham. Daraxtga? Ashulaga tashlama deyapti. Daraxtga. Ana daraxt emas. Ana yo'q. Odamlarni tashlama, askarlarni urgan. Nimaga? Lavaga tashlash kerak edi, to'pol. Senga to'g'ri aytyapsiz. Yaxshi ekan. Oppa, ruxsat edingiz. Men oyog'ini olyapman. Nimaga? Men o'zi odamga berib yuboray. Manga ham kerak quyonda yog'i. Qanchaki? Menda yo'q, ashidi. Bormi? Yo'q, sizni qo'lingizdagi meniki. Al. Bo'pti, kerak emas. Kerak emas menga shu. Menda bor. Ber bo'lganmi? Kerak emas, manga kerak emas, rahmat, osmonim. Men aytyapman-ku, man bermayman, haldagi beraman deyapti. Manyam. Islomboy, menga ham lozim. Ha, Ribgan ekan, Ribgan, Ribgan, Ribgan. Rivigan bizga kerak emas. Menga Qanday lazerli kerak? qilich kerak. Ovqat. Как раз nima edi? Bo'ri quli, yo'q. Ketdik. Aylanib yuramiz. Aa, bo'ri. Manda boshqa bandaj yo'q. Borgan. Ovqat, Men o'zi bitta bo'ridan qochyaptim. ovqat. Ovqat manda yo'q. Bazada ham yo'q. Biz o'ldik. O'lmadik. Chunki bizga like obuna bo'lishmayapti. O'lmadik, men chidayapman. Like obuna bo'lyapti, siz tuzalyapsiz. Like obuna tezroq bo'lib qo'ying. Tezroq qo'yinglar, men o'zi tuzalyapman. Men lazerga kirib ketyapman. Tarelkalarga kirib ketyapman. Kirma. Nega? O'lib qolamiz hozir etdi. Men almazning xonaga kirib ketyapman o'zi. Shu olmaz nima? Birinchi buni kiraylik, keyin almazga kiraylik. Bo'pti. Bu yerda oson emas, bu yerda oson. Eng osoni birinchi shu tarelkani narsani ochish kerak. Ammo iltimos sizlar boshqa obuna, iltimos. TV, mani ismim Ruslanbek вообще-то. Ikkalamiz ham TVda qo'shdik. Iltimos obuna bo'linglar. Kiramizmi? Ha, tezroq. Bu yerda oson emasda. Hozir bizga kerakli narsalar. Bekin olay, bekin olay, bekin olay, man bekin olaman. Mani kutib turmaysizmi? Qornim och mani. Ovqati bor deydi. Men birinchi bazaga borib kelaylik. Va? Bazaga. Mani qornim och, xipa, xipa. Jonim xipa. Mani qornim och. Bazada ovqat yo'q. Bor. Menda bor. Menda bor. Lekin o'zimga olib keluvdimda. Bo'pti, siz yoring menikini. Yordam, jonim xipa. Qanisiz? Jonim xipa. Kattasiz? Bazaga. Ikkita bo'ri qulayapti, astag'firullah. Meni maxluq quvlayapti. Ha. Aa. Ha. Endi Islombek ketdi, bitta o'zim qoldim. Bizga hozir nima kerak?